Assalomu alaykum. Xush kelibsiz menim kanalıma. Men bugun sizlarga kurabiya kofeini zyornishkaga o'xshagan, qulay va tez qilinadigan kurabiyani sizlarga pishirib va ko'rsatib ketaman. Bu bek güzel, bek çirayli, bek tatlı bo'ladi. Bu kofening tushunayli zyornisiga o'xshagan kurabiya. Mana biz margarin bilan pishiramiz. Mana 2 qoshiq любой растворимый кофе аласыз. Keyin 2-3 qoshiq suv bilan iritib, mana biz hozir oxirgacha irigancha olib qo'yamiz. Qomirimiz uchun 125 gram margarin olamiz. Keyin 1 kichkinagina bokalchik bu shakar pudrasi, keyin yarim chashka bu bizning kraxmal, kartoshkaning kraxmali, kukuruzning kraxmalini qo'ysangiz bo'ladi. Hozir mana biz iritgan kofemizni bu qamirimizga qo'shamiz. Hozir 3 qoshiq stolovoy kakaoni qo'shdim. Mana hozir bu vanilin bir paket. Ondan keyin bir desertnik qoshiq men qo'shaman bunda. Razrihlitель kerak bo'ladi. Ondan so'ng un qo'shamiz. Bularni go'zal chiroyli aralashtiramiz da, azgina un qo'shib, keyin ishga bitta tuxumimizni qo'shamiz. Tuxum kerak bo'ladi bitta. Keyin buning uchun bizga bir chashka, bir chashkadan ko'proq un kerak bo'ladi. Mana qomirimiz mana shunday koreshnevi tusda bo'ladi. Hozir qomirimizni olib 5-10 minut kutamizda. Keyin funduk tushuna o'xshaganini zyorniga tushuna o'xshaganini qilib uzunchog'ini kurabiya pechenyelari qilamizda. Protvinga barin qo'yib boramiz. Bu pechenyening ostiga qog'oz yayıp koyun обязательно керек болады. Кейін мұны біз духовкаға қоямыз. 180 градусқа 15-20 минутта пішеді. Мына қазір қойғаннан кейін кейін пышақ біле әзгіні үшілерінде надрез ұясайбыз да кофенің түшіне оқшаған етіп қылабыз. Мына көргеніңіздегідей мұнда 23 штук шықты. Бұл біздің порциядан bik güzel, bik çirayli bo'ladi. Agar bik tatliroq tilasangiz, shirin bo'lsin uchun, menga biz siz polniy bokalchik saxirni pudrani qo'yishingiz mumkin. Biz tatlini bik sevmaymiz, shunga ko'ra biz ozroq qo'ydik. Mana nindi chiroy güzel ko'tarildi bizning kurabiyalarimiz. Bari pishdi. Barig'izni da chaqiraman ustalima. Barig'izga da tilim yaqimda ishtaha. Keligiz menim kanalıma Sultan Süleyman taomlari. Ko'rigiz un qulimning yanında oynacha bar YouTube deb yazilgan. Agar anga bassangiz menim kanalıma kelasiz. Men sizlarga barig'izga da tilim yaqimli ishtaha. Sog' salomat bo'lingiz.